Oxirisi qoldim hozir. 24 ga 25. 24 ga 25. Hani gidrak deganida mana haligini ko'zlari ham qora, diskalari ham qora, haligini zavodda o'zidan chiqayotgan любой odam joyiga minib boradigan bo'lsa ham yangiligi bilinib turadi. O'zi ko'rinib Midnight degan mana qora diska, qora diska, qora salonlari ham chiroyli, приятный. Avtomat ekan, aka. Avtomat ekan. Holati o'ta go'zal. Ichlari ham tiniq, beg'ubor turibdi, aka. Kalinka. Aka, puli ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, mana haligi 12 800, 13 000, 13 300 shuni qo'yilyapti, akalar. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa. Shu mana shu yerda o'zingiz bang'ilab bering, 11 800 ga qilib beraman. Nima deysiz? 11 700 ga qilib bering. O'zi mana yoqdan 1200 olyaptimi? Bo'ldi, aka. Ta. Oxiri Ramazonga. Cho'kyapsiz, cho'kyapsiz, dadilroq, dadilroq. 11 700 ga. 11 600 ga beraman. 11 500 ga. 11 400 ga beraman. 11 300 ga. Ramazonmi? 11 300 ga. 11 200 ga. Ramazon oxirgi mashina. Ha. 11 100 ga. 11 000 dollarga qilib beraman. Aka, Ha. 11 000 dollarga rostdan berasizmi, aka? 11 000 dollarlik naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, hech nimasi 11 000 dollarga beraman. Hech nimasiz. Hech nimasi. Keling, baraka qildi, aka. Uni qo'ladigan bo'lsa. Aka, bir kunga Ramazon hurmati 10 900 ga. Bo'ldi, boshqa so'ramayman. Bo'ldi, siz bersiz. Men 10 800 dollarga beraman. Bir kunga. Bor baraka, faqat bir kunga. Akalar, 12 800, 13 800 degan narsa yo'q. O 10 800 dollarga 24 ga 25 bormi? Fordni краска si ham yo'q. Yo'q, eshiting. Ha. Biz rangidan rangi ham. Qani bir. Ha, Тонировка, mana to'rtta balon, ходовой, motor, gaz, suv, свет, hamma yo'q bor. Bir kunga O'rtagi- 10 800. Ha, shamolni bor, bo'ronni qaytadi. Nima deydi? Portlat bering, portlat bering. Endi akalar, banklarga вообще qo'shilib ketgan, o'ta ham haligini. 1000 dollarga chiqar ekanda bu. Tushirib O'zi yuborgan. 1000, 2200 ga chiqadigan mashina edi. Ha. Pasayib ketganini hisobiga 1800 ga chiqadigan. Endi 1800 ga chiqadiganda hozir nechi pul dedingiz siz? Aka, 1000 ga chiqarami endi mashina hozir? Hozir 1000 dollarga ham chiqaradi, 900 ga ham chiqaradi, akalar, 800 ga ham chiqaradi. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, 750 dollarga ham chiqarib beraman. 1,5 ming emas, Aka, 1,5 mingni yarmi aka, to'g'ri, 700 dollar puli bo'lsa, beraverasiz. Yana tushiryapti. Bu Aka, hafta bu ham enasi Bo'pti, oxiri. Yana. Bitta qo'lingizni bering, oxiri. Boshqa gapirmayman. Xo'p deng, boshqa tushmaysiz, bo'ldi. Tushmaysiz. Hisob. 650 dollarga yana 50 dollar tushib berasiz. Bir kunga. Hisob. Bor baraka. 600 ga qilib berdim mana. 600 ga bir kunga. Bor baraka. Bir kunga, akalar, Bir kimga kunga. qiziq bo'ladigan bo'lsa 600 Nima dollar. bo'lyapti bilmaymiz. Nima bo'lsa bo'ldi. Avto.